Davlatimiz rahbarining viloyatlarga tashrifi va bu tashriflar davomida aholi bilan muloqotga kirish qolaversa, xalqni qiynayotgan kamchiliklar, muammolarni bartaraf etilmayotganida mas'ullarning katta aybi borligi ta'kidlagani ko'plab mahalliy rahbarlarni yanada sergaklantirgan, uyg'otgan bo'lsa ajab emas. Albatta, Qashqadaryo viloyat hokimi boshchiligidagi ishchi guruh tumanlarda bo'lib, mahallabay tizimida o'rganishlar olib bormoqda. Mazkur jarayonda asosiy e'tibor chegara hududlarida istiqomat qiluvchi aholiga munosib shart-sharoitlar yaratishga qaratilmoqda. Navbatdagi manzil Mirishkor tumani, Avazcho'l hududi bo'ldi. Yurtimizning har bir go'shasida boshlangan obodonlashtirish ishlari Mirishkor tumanining olis va chegara hududi sanalgan Bo'ston mahallasida ham boshlab yuborildi. Mazkur hudud aholisi bir necha yillardan buyon ko'plab muammolar girdobida yashab kelayotgan edi. Uzoq yillardan buyon qishloq aholisining murojaatlari quruq va'dalar bilan yopilib kelingan. Sabr qilgan qishloq ahli bugun obodonlashtirish ishlarining guvohi bo'lmoqda. Hududda 6 ta ko'cha bo'lib 1920 nafar aholi istiqomat qiladi. Hududni obod qilish maqsadida 20 ta maxsus texnikalar jalb etildi. Mustaqillik ko'chasiga bitta yangi transformator o'rnatilgan bo'lsa, Bo'ston, Maxtumquli, Madaniyat ko'chalaridagi ta'mirtalab transformatorlar ta'mirlandi. Viloyat hokimi dastlab mutasaddilar bilan uchrashib, fuqarolarni, ayniqsa ayollar va yoshlarni kasb-hunar va tadbirkorlikka o'qitish, hunarmandchilikka jalb qilish va shu orqali ularning bandligini ta'minlash zarurligini ta'kidladi. Shundan so'ng ijtimoiy soha obyektlari tomon yo'l olindi. Dastlabki manzil Bo'ston mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan 16-chi maktab bo'ldi. Aytish joizki, maktabda bolalarning ta'lim olishi uchun sharoitlar hamin qadar. Ularga keng imkoniyat yaratib berish maqsadida 250 million so'm mablag' ajratiladigan bo'ldi. Aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish borasida ham hududda muammolar talaygina. 26-chi oilaviy poliklinikada bo'lgan ishchi guruhi bu yerdagi real holat bilan yaqindan tanishdi va abgor holatga kelib qolgan poliklinikada ta'mirlash ishlari boshlanadigan bo'ldi. Biz qariyb mana 12 kilometrga yaqin ichki yo'llarni yotqizishga muvaffaq bo'ldik va aholini ichidagi o'sha maishiy chiqindilarni olib chiqishga erishdik va undan tashqari mana ko'rib turibsizlar, mana shu yerda 16 gektarga yaqin joyda biz yangidan bog' barpo etyapmiz. Tashrif bahonasida hududda malakali tibbiyot mutaxassislari ishtirokida aholi salomatligini mustahkamlash, onkologik kasalliklarni erta aniqlash maqsadida tibbiy ko'rik ham tashkil etildi. Ko'rikdan o'tkazganimizning o'zida 3 ta ayolda saratonga taxmin sudbezda o'zgarishlar aniqlandi hamda shu 3 ta ayolni Qarshi shahardagi bizani Qarshi filialimizga onkologiya dispanseriga yuborildi. Ishchi guruhi a'zolari hududdagi 10-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida ham bo'lishdi va bolajonlarning tarbiya olishi uchun yaratilgan sharoitlar bilan qiziqdi. Viloyat rahbari o'z mablag'i hisobidan ularga bir xil sifatli bog'cha formasi sovg'a qilishga va'da berdi. Zulfizar Kamolova, Abulqosim Tilovatov, Qashqadaryo yoshlar.